Uchinchisi, balki to'rtinchisidir. Gohida nafsimizga yoqmaydigan narsa bo'lsa, ko'tarishimiz kerak. Nafs sal sinadi. Nafs siniqligi ixlosni ta'minlaydi. Abu Bakr roziyallohu anhuni xalifa qilib saylanganda nima deganlar? Aytganlarki, u kishi aytganlarki, men sizlarni yaxshingiz bo'lmasam ham sizlarga rahbar bo'lib qoldim deganlar. Nima uchun shu gapni aytganlar? Nafsni jilovlash uchun. Chunki niyatni rostlashda, nafsni tarbiya qilishda gohida hayolni o'ziga foyda qilmaydi, til kerak bo'ladi. Bu yana bitta qoida. Bizni opa-odamiz bor edilar, Habibulloh Hajizov opa-odam. U kishi har doim odamlarga xayr ehson qilib yurar edi. Har safar xayr ehson qilganda, hadya berayotganda, hatto bizga, nevaralarga pul berayotganda ham barzoyi Alloh, barzoyi Alloh deb berar edi. Ko'zimda qolgan. Biz masalan gohida juma kuni kaf o'qib ber derdilar, sura kafni o'qisak, yoki o'qib bermasak ham, uqalab qo'ysak ham pul berardi. Berayotgan paytda opoda qo'yoring desak, ol barzoyi Alloh derdi. Ol, pista chaqib yuborasan emas, ha? Ol barzoyi Alloh. Mana shu niyatni gohida til bilan rostlab turiladi. Abu Bakr roziyallohu anhu gohida qalbni, nafsni egish uchun mana shunday so'z aytar edilar. Gohida bunga o'xshash so'z boshqadan ham bizga yetadi. O'shanda nafsingiz hurkib ketmasin. Nafs kattayib ketib qoladi. Odamlar maqtasa, ayniqsa masalan ahli ilm bo'lib taqsir bo'lib qolsa, nafs kattayib ketib qolsa, mansab tegib qolib falonchi aka bo'lsa, nafs semirib ketsa, keyin uni egish qiyin bo'lib qoladi. Gohida malomatni ko'tarib turish kerak. Bu nafsga tarbiya bo'ladi. Bu sizga o'zingizni tanitib turadi. Zaynul Obidin tavof qilayotgan edi. Birdan birovni etagini, kiyimini ezib oldi, ehromini tortib oldimi, etagini ezib oldimi, haligi qoqilib ketib qoldi. Keyin Zaynul Obidin uzr so'radi-yu, u odam johil odam ekan, odam bo'lmay o'l, posiq, balobattar deb haqorat qilib yubordi. Shunda Zaynul Obidin nima deganlar? Allohga qasamki, meni faqat sen taniding deganlar. Ko'ryapsizmi? Qabul axloqni qarang, buyuklikni qarang. Zaynul Obidin kim? O'z vaqtida ummatning imomi bo'lgan. U hamma u kishini o'ziga imom deb bilgan. Ilmda ham payg'ambar avlod, hamma tomonlama yetarli. Fazilat ham, xislatlar ham to'lib toshib yotibdi. Ilm ham. Lekin hali gapni mujomala uchun aytmagan u kishi, chin qalbdan aytgan. Fosiq deyapsanmi? Men fosiqman, xo'p. Ahmoq dedingmi? Ahmoqman. O'sha ta'nani qabul qilgan. Nimaga? Gohida inson nafsiga mana shu narsalar og'ir kelsa ham ko'tarsa, nafs sinadi. Nafs singandan keyin ixlos paydo bo'ladi, bilib olinglar. Nafs bo'kirib tursa, unda ixlos bo'lmaydi. Gohida amallarni niyatsiz qilsa, qaytadan qilish kerak. Xuddi namozni boshqatdan o'qigandaqa. Misol uchun aytaylik, bir kishiga bir yaxshilik qildingiz, niyatsiz qildingiz. Yana shu yaxshilikni qiling. Endi niyat bilan qiling. Toki har amalda niyatga o'rganish uchun. Ba'zan niyat uchun amalni tark etish bu ham bor, lekin bu riyo uchun amal tark qilinmaydi degan umumiy qoidaga zid emas. Umumiy qoida shuki, masalan ba'zi qorilar so'rayapti, mendan so'rayapti. Qorilar ham bor. Biz xatmiga o'tayotganimizda, Qur'on o'qiyotganimizda odamlarning maqtoviga dil ketib qolishi mumkin-ku. Nima qilishimiz kerak? Chiroyli o'qimaylikmi Qur'onni? Yo'q, amalni niyat uchun tark qilmaydi. Aksincha niyatni to'g'rilanadi. Amalni olib qolib niyatni to'g'rilash kerak. Endi hech bo'lmayapti. Nima qilasiz? Zajr uchun o'sha amalni to'xtatasiz. Vaqtinchalikka. Shunda nafsga og'ir keladi. Nafs ming urilsa ham o'ziga nasiba ololmayapti. Keyin siz tek qo'yadi, keyin siz ixlos bilan amalda davom etasiz. Yana undan keyingi daraja bor. Tasavvuf mashoyixlari juda ko'p qilgan. Odamlarning ixlosini qoldirish uchun joiz ishni qilishadi. Ha? Misol uchun Boyazid Bastomiy Shomga borganlaridami, Misrga borganlaridami, qaysi bir yurtga borsalar, "Voy, Boyazid Bastomiy Zamonan shayx kelyapti, falon piston yoki Junayd. Mana shunaqa balandparvoz gaplar bilan odamlar peshvoz chiqishibdi. Odamlarni ko'rib, Ramazon kuni ekan, uzoqdan xizmatkorga aytibdilarki, xaltadagi nonni ol debdilar. Nimaga ta'sir, ol nonni debdilar. Nonni yeb odamlarni oldiga borganlar. Keyin haligi oddiy odamlar odatan zohirparast bo'ladi-ku. Bu bir ulug' olim, taqvodor desa, bu ro'zan kunda non yeb yuribdi-ku bu, deb tarqab ketishgan ekan. Shunda aytgan ekanlarki, shogirdlarga, ko'rdinglarmi? Biz bitta joiz ish bilan qancha balodan qutuldik deganlar. O'zlarini ulug'lanishlarini istamagan. Chunki bu amalni habada qilib qo'yadi. Hazrati Umar roziyallohu anhu yuzini yerga turpoqqa beladi. Nega? Nafsni yo'qotib, o'zini hech kim emasligini e'tirof ettirish uchun. Amal mana bunaqa bo'ladi. Solihlarimiz mana bunaqa amal qilgan. To'rtta gapni bilib olib, bitta ikkita gapni o'zichasiga bu yoqqa yayib qo'yib, mujohid bo'lib hamma bilan talash tortishib, o'zini taqvodan hammani fosiqqa chiqarish bu ahmoqlik bu. Bitta tentak bor, menga xat yozadi. Aytadiki, siz haqni aytmasangiz mehrobni bo'shatib qo'ying deydi. Nima haq bittami? Bittami yo ikkitami? Sen aytgan boshqa haq yo'qmi? Birinchidan men hech qaysi haqni yashirib turgan joyim yo'q, alhamdulillah. Lekin haqni aytish degani hamma gapni aytish degani emas u. Haq qachon haq bo'ladi? Vaqtida aytilsa haq bo'ladi. Lekin u jonivor birovdan ta'na qilish bilan ovora. Men 100 ta haqni aytishmasdan 99 tani aytishim mumkin. Kim meni malomat qilishi mumkin? Nima bitta haqni birov aytmasa 99 ta haqni ham aytmaysan deydimi birov? Yo'q. Unaqa gap yo'q hech qayerda. Din emas bu. Shariat emas. Shuning uchun muhtaram azizlar, hozir juda beadab bo'lib ketdi dindorman deganlar. Ilm o'qimagan, ilmni ostonasiga kirmagan ahli ilmlarga itoat, ergashish o'rniga ta'na bilan ovora. Yo'q, ilm o'qing, keyin ilm ahlini tushunasiz. Chunki sahobalar orasida ham yosh ansorlar Rasuli Akram alayhissalomning ba'zi tasarruflarini tushunisha olmagan. Illo katta sahobalar tushungan. Shuning uchun oyat nozil bo'lgan. Va idza ja'ahum amrun minal amni aw al-khawfi wa law rudduhu ila ar-rasul va ila ulil amri minhum. O'sha yosh yalanglar, yoki masalani tushunmaganlar mana bunday xavf, omonlik masala paytida ishni ko'zini bilganlarga murojaat qilib ulamolarga quloq solganda yaxshi bo'lar edi. Ular bor gapni ularga tushuntirar edi deganlar. Shuning uchun inson amalini katta sanasa, keyin boshqani ta'na qilishga ishqiboz bo'lib qoladi. Aksincha amalimizni kichkina sanashimiz kerak.